Yarım kechasi nima uchun biz bu podestga keldik? Nima sababdan? Videoni oxirigacha ko'ring va sababini bilasiz. Sherzod akani izlagan oila nima bo'ldi deb ko'pchi kommentariyada so'radi. Biz mana yarim kechasi podest oldiga keldik. Podestni ochamiz, ichkariga kiramiz. Videoni oxirigacha ko'ring do'stlar. Juda ham kerakli video bo'ladi. Ketdik. Ketdik aka. Tez kiring. Что, кеч қомайли вообще, тез кирайли. Ага. Уйда нима бўляпти? Ассалому алайкум, тоғожон. Ассалому алайкум. Яхшимисиз, тоғожон? Зўрмисиз, ишлайсизми? Яхшимисиз, сау бўл, яхшимисиз. Мени ярим кечаси кўп киши мурожаат қилди. Мана келди ҳозир. Ичкарига киринг. Ичкарига киринг. Бисмиллаҳ. Кинг. Sekin. Hello kajolar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yangacha yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Savoz yaxshimi? Roza Ramazon oylarida yaxshi yuribsizmi? Bu yoqdan keling yangamizni oling. Xudoga shukr. O'zlaringiz yaxshimi? Tinchimonmisiz? Bo'xta mikrofonni yangiga beraylik. Sog'ligingiz qanday? Yaxshi yuribsizmi? Biron joyingiz og'rimayaptimi hozircha? Tinchimonmisiz? Ko'p kishi so'radi, mana shu chiqargan videolaringiz davomi bo'lmadi. Ko'p kishi, mana 200 ming odam bizni kuzatib ko'rdi, hammasi xudoga shukr, duo qilyapti haqimizga. Endi bu dunyoda hammamizdan qoladigan narsa yaxshi amal. Men hozir mana anchadan beri ishim bor edi. Hurmatli dindoshlar, hurmatli vatandoshlar, bugun biz mana bu videoni qilyapmiz. Roza Ramazon oyidamiz. Hozir Qadr kechasida turibmiz inshaalloh. Barchamizni mana shu Laylatul Qadr kechasida Alloh barakat bersin va shu kunlarga nasib qilsin. Shu bir kun bo'ladi, o'sha kunga barchamizni nasib qilsin do'stlar. Hozir yana bitta narsa aytmoqchiman. Men yangani oldiga keldim, mana tog'ani oldiga keldim. Ko'p kishi so'radi, nima bo'ldi, nima qildingiz, qani deb. Yanga, siz qandaysiz? Gapiring o'zingiz haqida. Joni zamonmi, biron joyingiz og'rimayaptimi? O'g'ilim, sabr qilyapman, biron qilyapman. Nima qilaydi? Rahmat endi sizga yordam beryapti. Musofir odamlarga rahmat. Xudovam parvardigor tuganmi? Xayrlarga endi xayr tuganlarga xudovam qabul bo'lsin endi. Hurmatli dindoshlar, hurmatli vatandoshlar, bundan oldingi videomda ko'p kishi aytdi, nima uchun bu kishilar Tojikistonda emas, musofirchilikda. Yangamiz bundan oldin bu yerga kelib ishlamagan, Tojikistonda o'zlari o'sha o'zlarining uyida bo'lganlar. Tog'amiz kelib ishlab, shu pul yuborganlar. Shu boshlanishidan uji bemorlikdan uylarini sotib, men oldingi videoda aytganman, uylarini sotib, bemorxonalarga yotqizib, shu Tojikistonlik o'zbek oilasi shuncha qiynalib, ana shu bemorxonalarda yotib, pullari ketib va qarzdor bo'lib, endi hozir mana shu Rossiya musofirchilikda kelganlar. Avvalan bir assalomu alaykum aziz mo'min musulmon birodarlar, sizlarga bugun bir narsani ko'rib qoldik. Endi aytamiz, misol Quyosh TV admini bilan birgalikda kelganmiz. Bir bemorni xabarga qoldik. Xolamiz juda og'ir holatda ekan. Akamizga ham o'zlaringiz bilasizlar, qurdan-quru chiqmaydi bunday holatda. Misol erkak kishiga birovdan pul so'rash juda og'ir vaziyatda-da. Va bilasizlar, kasallik juda qiyin holatda bo'ladi. İltimos qilardik sizlerde qo'llab quvvatlangizlar, podeshka qilingizlar. Sizlerge az biz kamrek video qilishimiz uchun vaqtimiz kamrek. Ali roziyallohu anhuning hayotini aytib bera olmaymiz. Misol Abdurrahmon ibn Afning hayotini ham o'zlaringiz bilasizlar. Misol bir berib 10 olgan, 500 berib 1000 olgan. Men qaytayin 500 bugun sadaqa qilsam 1000 Alloh taolo beryapti deyapti. Sizler bugun 10 rubl bera olmasangizlar ham like basib butun mo'min musulmonlarga tarqatishni unutmangizlar. Meni kuzatib turgan do'st va birodarlarim, bilaman juda ko'p blogerlar bor, yosh blogerlar. Meni taniysizlar, iltimos qilaman shuni tarqatingizlar. Mo'min musulmonmiz, shunday paytda mehr oqibatni unutmaylikda. Bir soliha jajjigina qizi bor ekan, jajjigina qizining hurmati. Sizler unutmangizlar, bir kunga befarzand akalarimiz shunday holatda Alloh taolosi sizlarga ham har bir ishning bir hikmati bor, sizlarga ham farzand bilan solih va soliha farzandlar bilan siylashi mumkin. İltimos qilardim shu qo'llab quvvatlangizlar. Misol qanday tasavvur qilingizlarda sizlar shu holatda bir kun siz men men boshimda ham bo'lishi mumkin. Bu Allohning bir sinovidan. Barcha bloglarga murojaat qilardim. Qo'llab quvvatlashni unutmangizlar.
bizler hem inşallah kollap kuatlayımız. Emirat Marketing Fakas'tan bizler inşallah koldan kendince kollap kuatlayımız. İslam magazinimiz var, yakşı netlaşkanımız. İnşallah kollap kuatlayımız. Sizlerden bir iltimas kılaman, kollarınızdan onur bil köyü, kul paylaşıp, kemeseyim, tarqat işgeledi. Tarqatınızlar ve şofamızın hakkıga dua koyunuzlar. Dua kılıçtı unutmanızlar. Buna mukaddes aydamız, mümkün bizlerge, sizlerge farşta tekip durgandı, farşta tekip, bunday mukaddes aydamız. Atıge 9 gün kaldı adaşmasam. İltimas kıp sorayman, sizler kollap kuatlayınızlar. Biz musulman ekonimizi unutmayalım. Bu dünya vaktinçalık. Vaktinchalik bu dunyoga mehmon muzammimiz. Kecha nima bo'ldi? Yordam bo'ldi, bir ko'rsating shu. O'zlarining kartalariga tushgan. Hammasi daftarga yozib qo'ygan. Mana shu daftarga. Keyin yana bitta narsa, bu suratlaringiz, mana qaranglar mana. Yangani oldingi bemor bo'lmasdan oldingi videosi, suratlari, mana suratda 2010-yilda tushganlar. Qanday yaxshi hozirgi kunda seramit qilsangiz albatta do'stlar, odam men o'zim ham ishonmayman. Ne halatta gelişen bari kendi adamlar adamdı. Allah Teala kudreti bilen her nesle bölerken. Hay Allah'a şükür. Bana hürmetli din dostlar. Kartayızı koyduk ha sizi. Tağanı özünü kartalarını koyduk dostlar. Bana karanlar. Bu aile aval Şerzadakaya müracaat kıyan. Kim? Kimge müracaat kıldınız birinci siz? Şerzadakaya müracaat kıldım. Rahim Kradakşı'nda müracaat kıldım. Kütarmadılar. Şimdi kimdir kim biledi? İşleri bordur. Men sizlarga murojaat qilaman, katta-katta blogerlar, iltimoslardan, qo'llaringizdan keladi. Mana shunaqa musofirda qiynalgan yoki misol pul kerak bo'ladi davolanishga qiynalgan oilalarga chiqib video qilinglar. Bizlar ham mana shu musofirda yurgan vatandoshlarimiz ham 10 rubl, 20 rubl tashab olsin. Lekin Xudoga shukr, mana biz video qildik, Allohga shukr. Biz video qildik, mana sizlar mana shuncha yordam qildilaring. Hozir sanaymiz. 10, 20, yaqinroq ko'rsating, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, mana 100 ming. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, mana 200 ming, 10 ming, 15, 25 ming, 30 ming mi? 225 ming, qarang mana. Adaştım ha. 225 bin bu sizlerde cünetken pullarız. Her günü de 17 bin rubl sinemat kıldım. 5. avri 34 rubl sinemat. Hamma sinemat kılıp daftargi yazgın. Bana şu özlerinin kartaları bana. 22, 02, 20, 36, 90, 44, 35, 53. Nazımcan nime çıkadı? Nazımcan Safarovich çıkadı. Hurmatli dindoshlar, aziz vatandoshlar, mana ekranda yana ko'rib turibsiz. Rostini aytsam, hozirgi kunda agar biz shuncha mablag' yig'ib, bilasizlar, musofirchilikda, bemorlarda qancha doktorlarga pul ketadi. O'shaning uchun kerakli darajada agar pul yig'ib hozir yordam bermasak, bir insonga yaxshilik qilmasak, bir insonni azob chekishiga va qo'ldan boy berishimiz ham mumkin. Xudo saqlasin. Allohim taolo umrlarini uzoq qilsin. Kelinglar birgalikda qo'l ushlab bir-birimizga mana shu musofir yurgan vatandoshlarimiz 10 rubldan, 20 rubldan, 50 rubldan har kimni imkoni yetguncha ehsoni albatta mukofoti ehsondir. Alloh taolo bu dunyoda bir berganini 10 beradi, qiyomatda 100 beradi. O'shaning uchun kelinglar qo'ldan kelguncha mana tog'aga mana shu oilaga yordam beraylik. Tojikistonlik o'zbek oilasi bugun mana shu Allohning sinovida bizdan xudo xolasa yordam berish inshaalloh albatta befarq bo'lmaysizlar. Yangamiz faqat duo so'rayaptilar. Faqat duo so'rayaptilar. Qo'lingizdan kelmaydimi birtagina duo shu kommentariyada yozing va shu videoni iltimos qilaman, layk bo'lsa barchaga tarqating. Men ham odamlar qatorida yurayman men ham. Iltimos qilaman duo berlar. Mana hurmatli dindoshlar yurayman men ham. Mana paket paket aptika mana nimalari mana tabletkalari mana shular hammasi mana ertaga analiz oladi ha? Analiz bugun kelib oldi. I yana bitta narsa bizga srochno vrach kerak hurmatli dindoshlar bizga vrach kerak. Agarda kim mana shu musofirda vrach bo'lsa buni olib qo'ying. Kimda agar vrach bo'lsa iltimos qilaman yordam qiling mana shu oilaga
birgalikda video qilamiz, sizlarni ko'rsatamiz va mana shu musofir yurgan do'stlarimiz sizlarni duo qiladi. Men emas, bemorni o'zi yangamiz aytadi, chunki yangamizdan duo so'raganimiz sababi bu insonni duosi Alloh taolo nazarida tez qabul bo'ladi. Buni orasida bemorni Alloh bilan orasida parda bo'lmaydi do'stlar. Shuning uchun sizni haqingizda hozir yangamiz duo qiladi. Videoni oxirigacha ko'ring. Mana mana hozir 5000 vujud tushdi, ha? Mana xudoga shukr 5000 sizlardan kelib tushdi. Istoriyaga kiramiz. 500 rubl Muhammadi Fayzilyevich Fayzalyevichdan tushibdi. 150 rubl Alisher Qurbonovichdan tushibdi. Azamat Qadamboyevichdan tushibdi 500 rubl. Habiba Qurbonovadan tushibdi. Habiba opamizdir, ha? Qurbonova. Maşallah, maşallah. Kamoliddin Altibayevdan tushibdi 1000 rubl. Qarang, 100 rubl, 300 rubl ham tashabdi. Maşallah. Mana 100 rubldan tusha 600 rubl, 150 rubl ismlarini hammasini men aytib olaman. Husniddin Aynulovich, Baxtiyor Xolmahmadiyev, Baxtiyor Komilovich, Otabek Odilovich, Ashurbek Abdug'aforovich, Ozodbek Zafarbekovich, Afzalshoh bularni agar o'qisam, mana qaranglar, hammasi mana shular xayr qilgan, mana shu ehson qilgan insonlar. Mana shu ko'rib turgan bo'lsalaring, yangi bitta duo bering shularga inshaalloh. Haj ziyoratini qilgandek bir savob amali bo'lsa inshaalloh. Qadovan qabul qilsin. Parvardigori Karim, sog' ketdilar, sog' amon qaytib vatanlarga qaytib bo'lsin. Ota-onalarning oldida. Parvardigor, ah dardi g'am ko'rmasin, g'am g'ussa ko'rmasin. Xudo bedard beran chiqsin, g'am g'ussa ko'rmasin. Hamma vaqt xursand bo'lsin, hamma vaqt kulib o'ynab, birlari ekib bo'lsin, badavlat bo'lib ketsinlar. Xudo sizning niyatlarga nima ortlari bor, nimalar bor, xudo niyat ortlariga xudovan yetkizsin. Amin. Allohu akbar. Ey rahmat sizga, rahmat. Mana shu musulmonimizni kechayu kunduz joni og'riyapti. Tezroq bu kishini vrachga olib borishimiz kerak. Tezroq bu yangani vrachga olib borib, laboratoriyadan bugun o'tkazildimi, ertaga javobini kutib, vrachga olib borib, inshaalloh kelinglar birgalikda mana shu oilaga yordam beraylikda, vrachga olib borib bu insonni davolatib inshaalloh Alloh taoloning qudrati bilan sizlar duo qilsalaring yaxshi bo'lib ketsalar, xudo xolasa ertaga qiyomatda buni ajri juda ham katta bo'ladi. Aziz vatandoshlar, aziz dindoshlar, kimda qo'lda kelguncha yordamni qilsin. Mana karta ekranda turibdi. Alloh taolo barchamizdan rozi bo'lsin. Sog'omon bo'ling. O'zingiz ehtiyot qiling, hurmatli vatandoshlar. Sog'omon bo'ling. Dunyo bizning dunyomiz emas. Bu dunyoda yaxshilik qilsak inshaalloh ertaga qiyomat ajrini olamiz. Bu dunyo kimiki mana shu dunyoni tanladi inshaalloh. Kimiki mana shu dunyoni tanladi, oxiratni boy berdi. O'shaning uchun bu dunyo bizniki emas. Biz oxiratimizni o'ylab mana shu insonlarga yordam beramiz. Mayli yangajon, sog' bo'ling. Mayli, xo'p.